beshinchidan butun dunyo sog'liqni saqlash va farmatsevtika tizimlari koronavirus davosini topish uchun tinimsiz ishlamoqda misol uchun xitoy hindiston buyuk britaniya rossiya farmasevtika kompaniyalari yaqin vaqt ichida koronavirusga qarshi vaksina ishlab chiqarishni boshlashi ma'lum qilindi bir hafta muddatda mamlakatimizda yetakchi olimlar va tajribali shifokorlar bilan maslahatlashgan holda vaksinani xarid qilish va aholining vaksinatsiyasini amalga oshirish bo'yicha tizim yaratib qo'yishimiz kerak oltinchidan kasallikning oldini olish koronavirusga shubha qilgan fuqarolarning shifoxonalarga yetkazish va karantin talablarini tushuntirish va bu jarayonda jamoatchilik nazoratini amalga oshirishda joylarda mahalla idoralarining ishtirokini keskin kuchaytirishimiz vaqti soat keldi har bir hokim sektor rahbarlari har bir mahallada mahalla raislari profilaktik inspektori va boshqa xodimlar mahalla faollari va nuroniylar mahallalarga biriktirilgan tibbiy muassasa xodimlarini birlashtirib o'z hududidagi aholining ayniqsa keksalar holidan xabar olish korona virusga shubha qilgan va bu kasallikka chalinganlarni tez tibbiy yordam xizmati va shifokorlar bilan bog'lashni tashkil etishga bosh qosh bo'lishlari shart yordamga muhtoj oilalarga oziq ovqat uyda davolanishga tavsiya qilingan bemorlarga dori darmon yetkazib berishlarini bunga qo'shimcha ravishda ular mahalla hududi aholining zarur bo'lmaganda ko'chaga chiqmasligi va to'planmasligi maska taqib yuritish va ijtimoiy masofani saqlash to'y va tadbirlarni vaqtincha o'tkazmasligi kabi majburiy talablarni doimiy tushuntirish va jamoatchilik nazoratini amalga oshirish shart agar biz shu ishlarni amalga oshirsak pastdagi tizimimiz o'zida kamida 50% kasallikning oldini olishga erishgan bo'lar edik endi faqat statistika bilan emas har bir bemor bilan alohida alohida shug'ullanishimiz kerak Xalqimizning hayoti turibdi har bitta harakatimizga bog'liq